بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلاسزنا عزيزلر، حاضر أوزبكستاندا إن كوب جنايات فربگرلي بلن أغرلك أكل إن كوب جنايات فربگرلك أغرلك musulmonlar yashaydigan o'lkada umraga borishlik adadi 100 mingdan ortib ketdi. Hojiga borishligimiz ko'payib ketdi. Masjidlarimizda namozxonlarning soni ortib ketdi. Qur'on kurslari ochilib, necha ming odam Qur'on o'qishni o'rgandi. Lekin firibgarlik va o'g'irlik va jinoyat bu darajada ko'payib ketishligi, demak biz bu berilayotgan imkoniyatlardan go'zal foydalana olmayotganligimizni ko'rsatadi. Demak, taqvoyimiz ustida ozgina ishlashimiz kerak. Taqvo kerak, Allohdan qo'rquv kerak. Shuning uchun bizga murojaatlar shunaqa ko'p bo'lyaptiki, firibgarlikning orqasidan qancha odamlar zahmat chekyapti. Hattoki yaqinda menga bir odam tanishim Telegramdan bir narsa yubordi. Mana xuddi shunaqa qilib maviza qilganimni og'zim qimillab turibdi, bu yoqdan boshqasi gapiryapti, rus tilida tarjima qilgan bo'lib, odamlarga qanaqadir bir makrni, bir pul topishni yo'lini reklama qildiryapti. Hamma ishonyapti, muftiy fatvo beribdi, shu halol ekan. Men aytdim, yo'q, eshitdinglar, u men butunlay boshqa gapni gapiryapman. Bunaqa gap yo'q. Bir tashadi, ikki tashadi, oxiri keyin diniy idoradagi bizni matbuot xizmatimiz bir qator shug'ullanib topdi uni, u bir chet elda o'tirgan bittasi ekan. Bu ham bitta firib. Har kuni firib. Qancha odam, sodda odamlar kartasini pulini ogizdirib qo'ygan, sodda odamlar qanday qilib pulini berib qo'yganini o'zlari bilmay qoladi. Shuning uchun bugun bir oz mana shu haqida gaplashishimiz kerak. Ba'zi holatlarda biz qayta gapiramizda, bitta gapni ko'p gapirasizlar deydi. Yo'q azizlar, agar salbiy holatlarni, jinoyat, harom xarij, mana shunaqa gunohlarni gapirmasa, insonlarda ko'nikish paydo bo'lib qoladi. Agar biz gunohlarni ko'rib indamasdan yursak, ko'nikib qolamiz. Ha, shuning uchun gapirishimiz kerak. Mana bu gunoh, buni qama, qayta bo'lsa ham aytish kerak. Demak, hozir bizdagi eng katta gunohlar hammamizni tashvishga solayotgan shu firib ekanmi? Buni oldini olishimiz kerak. Musulmonda bu narsa bo'lishi kerak emas azizlar. Firibgarlik o'zi nima? Firibgarlik bu forscha so'zdan olingan. Firib degani bu yo'ldan ozdirish, makr qilish, hiyla qilish degan ma'nolarni beradi forscha so'zda. Firibgar demak odamlarni hiyla qilib aldab molini olishlik, uni haqqiga tajovuz qilishlik. Alloh Qur'onda aytadiki: "Sa'izu billah va la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi." Alloh aytibdi. Yomon makr deyapti. Yomon makr faqat o'zini ahligagina halokat olib keladi. Ko'pchilik o'ylaydiki, men aldab qo'ydim, makr qilib qo'ydim. Yo'q, bu o'ziga bir ofat olib keladi. O'ziga halokat olib keladi. Hech qachon boshqasiga emas. Shuning uchun eng katta mo'min musulmonda ogoh bo'ladigan narsasi mana shu firib, yolg'on narsadan qochishimiz kerak. Alloh Qur'onda aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tutlu biha ila al-hukam li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun." Alloh aytibdi, sizlar bir-birlaringizni, mollaringizni nohaq yemanglar. Botil yo'l bilan yemanglar. Bila turib odamlarning mollaridan bir qismini yeyish maqsadida gunoh yo'l bilan uni hokimlarga uzatmanglar. Ya'ni hokim deganda bu yerda hukm chiqaruvchi. Ikkitasi munozara qilib qolar ekanda, keyin ishini hal qildirishlik uchun yolg'onda ekan bittasiga pora berib, haligi odam buni haqqdor qilib berar ekanda. Hozir juda ham ko'p mana shu firib ham ko'p bo'lyapti. Aldab qo'yadida,
hatto shunday guvohlarni ham keltirib beradi. Mana shunday narsadan Alloh taolo qaytarib, buni o'ta qattiq gunoh ekanligi va bu qiyomatda Alloh haq azza va jallaning huzuriga borilganda har bir olingan haq bir kuni qaytarib olinishligini esdan chiqarmaslik kerak. Hammamiz ham bir kuni bu dunyodan o'tamiz azizlar. Hech kim bu dunyoda qolmaydi. Hamma o'tadi. Va hech kimimiz bir-birimizda haqqimiz qolib ketmaydi. Biz-ku insonmiz. Hatto shohlik hayvon, shohi yo'q hayvonni usib o'ldirgan bo'lsa ham haqqi olib beriladi. Chunki bu shohi bor edi, shohi yo'qni o'ldirdi deb. Hayvon. Biz-ku insonmiz, musulmonmiz azizlar. Bir-birimizda haqqimiz qolib ketmaydi. Alloh mana shundan bizni saqlasin ilohim, chunki u dunyoda haqni hisob-kitobi pul bilan bo'lmaydi. Amal bilan bo'ladi. Yaxshi qilgan savob amallarimizni olib haqdorimizga beradi. Savobimiz bo'lmasa uni gunohini olib bizga beradi. Shuning uchun bu makrdan, hilladan juda ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Hozirgi kunda makr qilishlik odatiy bir tusga kirdi. Xalqimiz ham juda ishonuvchi, sodda. Endi u makr qiluvchilar shunaqa bo'lar ekanki, ichingizga kirib olganini bilmaysiz-da. Shaytonga dars beradi. Hatto Imom Buxoriydek zotga makr qilgan. Imom Buxoriy hazratlari kemada safarga chiqqanlarida yonlarida 1000 dinor pullari bo'lgan ekan. 1000 dinor bu 50 ta zakot nisobida, hozirgi hisoblasak 50 ta zakot nisobi bu degani milliarddan oshib ketadi. Shunaqa puli bilan ketgan. Orada bitta odam kelib gaplashib, Imom Buxoriyni qalbiga yo'l topib, suhbatlashib ketib, ja yaxshi chiqishib qolishgan. Gaplashgan, u yoqdan, bu yoqdan dardlashib, haligi odam bilan uzoq suhbat qilib kemada ketyapti. Shuni orasida Imom Buxoriy hazratlari o'sha 1000 dinor solingan xaltasi haqida ham unga aytib qo'yganlar. Xaltasini ko'rsatib, mana shu yerda borligini aytganlar. Shuncha pulni olib ketyapsiz, siz podshohmisiz, kimsiz deganda, ya men bir ulamoman, bu shu Allohning bergan ne'mati deb olib qo'yganlar. Bir kun, ikki kun vaqt o'tgandan keyin ertalab birdan kemada dot-voy boshlanibdi. Hamma hayron, bir odam o'rtaga chiqib, odamlar yordam beringlar, mani pulim yo'qoldi. 1000 dinor pulim yo'qoldi. Manaqa ko'rinishda, manday bir xaltada deb haligi Imom Buxoriy hazratlarining ichiga kirib ko'ynini olgan odam baqira boshlabdi. Qarang, yillar. Shunda kemadagilar hammasi hammani tintib chiqamiz. O'sha topilsa o'shini jazolaymiz. Hamma yo'qni qarab chiqqan birorta, hatto Imom Buxoriyning ham hamma yo'g'ini titgan. Hech narsa chiqmagan. Haligi hayron. Bo'lishi mumkin emas. Men aniq boradi deydi. Bir necha marta qilib oxiri uni o'ziga odamlar tanbeh berib, o'sha kema sardori san tuhmat qilding, u qilding deb uni o'ziga tanbeh berib uyaltirishibdi. Kema to'xtagandan keyin haligi odam yugurib kelib Imom Buxoriyni oldiga. Men tushunmadim deb yuzini yulib borib gapiribdi. Siz ko'rsatdingiz qani u desa, Muslimon. Haligiga qarab, ey nokas, sen shu tuhmatni qilishni boshlaganingda men uni dengizga tashlab yubordim debdi. Shuncha pulni tashlab yubordingizmi deganda aytibdilarki, men sahih hadis yig'aman deb butun dunyoda aylanaman. Senni arzimagan matoga qilgan tuhmating ertaga mana hadislarimni sahihlik darajasidan chiqarib qo'yishiga yo'l qo'ymayman degan ekanlar. Chunki hadisni roviylarning eng sahih qiladigan roviylarda bitta talabi hech qachon yolg'on gapirgan bo'lmaslik kerak. Ularda gunoh bo'lmaslik kerak. Kimga isbot qilib beradi? Kimga isbot qilib beradi? U mundoq bo'ldi desa, u aytib turibdi, shakli shamoyilini aytib turibdi. Lekin dunyoni pashshani qonaticha hisoblamagan Imom Buxoriy, qarang, shuncha mablag'ni dengizga tashlab Alloh, mana o'zing, mana bu qilgan katta mehnat, hadis oldidagi mehnati, ilm oldidagi mehnatiga almashtirdi. Lekin Imom Buxoriy hazratlari yutkizmadilar. Nariga makr hila qilgan yutkizdi. U hali u dunyoda ham yutkizadi. Shuning uchun biz juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Makr shunday narsaki, insonlarni bir-biriga bo'lgan ishonchini yo'qotib qo'yadi azizlar. Hozir mana shu yerda o'tirganlar hammamiz ham
ko'pimiz aksarimiz endi savdo qilamiz, boshqa qilamiz. O'zingiz aytingchi, birortasi kelib sizga bir ish taklif qilsa, birdaniga qabul qilasizmi? Hammamizda shubha bor. Yo'q deymiz, bir o'ylanamiz, lekin nimani hisobiga? Mana shunaqa makrda hisobiga. Bir odam bir arab hikoyalarida o'qib qoldim. Sahroda otda ketayotgan ekan, yaxshi inson ekan, bir odamni behush bo'lib yotganini ko'rib qopti. To'xtab, nima bo'pti bunga? Haliginga suv beribdi, suvni ichib o'ziga kelib bir oz kuch to'plagandan keyin hali odamga qarab turibdi-da, "Olib ketaymi sizni birga, chiqasizmi otimga?" dedi. "Yaxshi inson ekansiz, ayta olmayotdim shuni. Mani birga olib keting deb so'ray olmayotdim. Otingizga chiqarib oling" debdi. "Chiqing" desa, har harakat qilsa chiqa olmabdi. Keyin haligi odam aytibdiki, "Uzr, men bir dehqon odamman, ot minmagan chavandoz, mina olmayapman" desa, otidan tushib, "Keling" deb oyog'idan ko'tarib otiga mindirsa, shunda otni minib olib qochib ketib qoldi. Haligi odam hayron ketayotgan ekan, keyin u yarim yo'lga borganda, "Ey, to'xta" debdi. "Iltimos" debdi. "Bitta iltimosim bor, to'xtaging." "To'xtab nima?" desa, "Buni hech kimga aytmagin" debdi. "Bu voqeani hech kimga aytma" desa, "Ha, sahroda o'lib ketasan, senga nima farqi bor?" degan ekan, "Menga farqi yo'q, lekin bu gap tarqasa odamlar sahrodagi senga o'xshaganga yordam bermay qo'yishadi" degan ekan. Shunaqa makrga uchradi. Shuning uchun agar makr ko'paysa, hilla ko'paysa, bir-birimizga ishonmay qo'yamiz. Kim makr qilayotganini bilsak, buni tarbiya qilishimiz kerak. Firibgarning qonun oldida jazosi ham bor va Alloh haqqo azza va jallaning huzuridagi jazosi bundan qattiqroq. Masalan, Qur'oni Karimda "Sa'izu billah vaylul lil mutaffifin" deydi. Mutaffifinlarning holiga voy bo'lsin deydi. Mutaffifin deb keltiryapti. Ularning holiga voy bo'lsin. Ya'ni do'zaxning eng yomon joyi bor. Mana shu bo'lsin mutaffifinlarga. Kim u mutaffifin desa, mana Alloh aytibdi: "Alladine idaktalu alan nas yastawfun va idza kaluhum aw wazanuhum yuxsirun." Ya'ni ular shunaqaki tarozidan o'zlari biror narsani o'lchab olganda, vaqtlarida chiroyli qilib o'lchab oladi, sotganda urib sotadi. Mana shuni mutaffifin deydi. O'zi olsa to'g'rilab oladi, sotayotganda o'lchovdan urib oladi. U xoh tarozi bo'lsin, u xoh metr bo'lsin, suyuqlik litri bo'lsin, nima bo'lsin, o'sha o'lchovdan urib qoldimi, demak u mutaffifin, uning ahvoli og'ir. Alloh taolo Qur'onda yana davomida aytadiki: "Estauzu billahi ala yadunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li robbil alamin." O'sha mutaffifinlar, odamlarning haqqini hilla bilan tarozidan urib qolayotganlar qayta tirilish kuniga ishonmaydilarmi? Allohning huzuriga borganda, Allohning huzurida, Robbil olamin bo'lgan Allohning huzurida tik turishlarini, qoyim bo'lishlarini, yana qayta tirilishlarini bilmaydilarmi? O'ylamaydilarmi? deyapti Alloh taol. Bu dunyoda qochib ketarsan, u tarozidan urganingda u odam bilmay qolar, lekin Allohning huzuriga borishing bor, deyapti. Bu bir kuni javob beradigan narsa, azizlar. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham hech qachon birovni haqqini yeb odam rohatlanmagan. Vaqtincha zo'r yashayotganga o'xshaydi. Lekin uni xotimasi yaxshi bo'lmaydi. Nima uchun duolar qabul bo'lmaydi degan savolni berganda, kirayotgan xalqumimizdagi ovqatimizga bir qarashimiz kerak, azizlar. Chunki bir sahoba payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga kelib, "Menga duo qiling, mani duoyim qabul bo'ladigan bo'lib qolay" deganlarda Rasulimiz alayhissalom, "O'zing yordam ber bunga" dedilar. Nima qilay deyodilar? "Xalqumingni halol qil" dedilar. Bir luqma xalq harom kirsa, duo qabul bo'lmaydi ekan 40 kun. Eng achinarlisi, firibgarlik qilayotgan bola chaqasini boqyapti. Bir inson aytyapti, "Bolam reanimatsiyada kasal bo'lib yotibdi" deydi. Menga yig'lab aytyapti. Bu gaplarni gapirishimizga sabab bor-da, azizlar. Biz xalq bilan ko'p muloqotda ko'p narsa eshityapmiz. Yig'lab aytyapti: "Domla, reanimatsiyada bolam og'ir bo'lib yotibdi. Bir dorini yozib berishdi menga. Shuni topmasangiz bo'lmaydi. Izlamagan joyim qolmadi. Oxiri bitta joydan topdim. Bir odam shuni falon pulga berdi. Olib kelib berdim. Bolamga hali ukolni qilgandan keyin bolam og'irlasha boshladi.
Man dedi kirib doktor bilan urushdim dedi. Nima bu desam dedi. Keyin o'rganib turib, uzr. Buni ichida boshqa narsa solingan ekan debdi. U sizlar izlaganda nomi mana quti, lekin ichidagi boshqa narsa qaralmasdan qilinib yorilibdi. Zo'rg'a saqlab qoldi deyapti. Agar o'tib qolganda bolam nima bo'lardi? To'xta. Bitta insonni bolasini o'limini hisobiga u borib bolasini boqmoqchi-da. U ham hozir so'rasangiz ayt, bir dunyo davoni aytadi-da, ha shuncha bolam bor, bola chaqam bor, nima qilay? Ya o'zini bola chaqasini boqaman deb o'zgani bola chaqasini nobud qiladi. Bunaqa firibgarliklar qancha bo'lyapti? Tuppa tuzi odamlar firibgar. Firibgarlikni yo'li ham ko'payib ketdi. Har kuni turli firib bilan kelishadi. Pul so'rab keladi, o'zini nochor qilib ko'rsatdi. Menga yordam bering, men kasalman, shifoxonada yotibman. Biz ham hozir ancha tajribamiz ortib qoldi. Diniy idoraga ko'p keladi, vaqtga ko'p keladi. Men aytaman ko'rishib, beramiz, qancha mablag' kerak, topib beramiz, homiylarga iltimos qilamiz. Faqatgina o'sha yotgan shifoxonangizga pul tushirib beramiz. Bizga uni shot raqamini olib keling. Xo'p deb ketib qaytib kelmaydi. Yolg'onda. Yolg'on. Bu olib keling, tushirib beraylik. Dori kerak bo'lsa, mana bitta xodimni qo'shib beraylik, aptekadan o'sha dorisini olib bersin desiz, yo'q, pulini bering deydi. O'zingizlar ham guvohsizlar. Firibgarlik shu darajada. Ko'chada, savdoda, bozorda, hamma joyda. Endi buni musulmon o'lkasida bo'ladigan narsa emas-da bu, azizlar. Musulmon o'lkasida bo'lmaslik kerak, xususan bizning yurtimizda. İlk 90-chi yillarda haj ochilgan mahalda birinchilardan bo'lib borganmiz. O'sha joyda biz ertaga vatandoshlar bir gapda aytib beruvdi. Jiddada katta ulgurcha bozor bor ekan. Ulgurcha bozorga narsa olib kelib qo'yilgandan keyin uni mayda shirkatlar olib ketar ekan. Odatda o'shani nasiyaga olayotganda kimdir kafolat berish kerak ekan. Yo birorta bank, yo biror katta shirkat kafolat berar ekan, shu olgan mablag'ini olib kelib bermasa men beraman degan kafolat xati bo'lar ekan-da. Biz masalan banklar ham shunaqa so'raydi-ku. Faqatgina Imom Buxoriyning yurtidan keyin Buxoriylardan kafolat xati so'ramas ekan. Buxoriy bo'lsa bo'ldi, olib ketaverdi degan. Bularda xiyonat bo'lmaydi deb. Endi hozir u narsalar ham to'xtabdi, bilmayman kimlar sabab bo'lganmiz bunga to'xtashiga. Lekin aslida biz shunaqa xalq ekanmiz, ham musulmon o'laroq, ham mana shunday yurtni farzandi o'laroq. Kitoblarda mana Amir Temur davrlaridagi buni o'qib men hayron qoldim. Shunaqa davr bo'lganki deydi. Yosh bolani boshiga bir savat oltinni qo'yib qo'yib Samarqanddan boshqa viloyatga yuborsa bitta tillasi yo'qolmasdan borgan deydi. Hozir kechirasiz, uyini buzib olib chiqib ketyapti odamlar. Shuni qilayotgan ham shu jamiyatda yashayotgan. Shuning uchun bugun biz agar hammamiz o'sha firibgarlikka qarshi kurashmasak, bu narsani to'xtatib bo'lmaydi. Hamma kurashish kerak. Qolaversa buni o'zimizda sodir bo'lib qolishligidan ehtiyot bo'lishimiz kerak. O'zimiz sherik bo'lib qolmaylik. O'zimiz nafsimizni ko'yiga kirib qo'ymaylik. Halol mablag'iga harakat qilishimiz kerak. Alloh bersa, mana shu halolini barakasini bersin. Allohdan shuni so'rab borishimiz kerak. Alloh azza va jalla hammalarimizni tinchlikda, omonlikda qilsin. Rizqimizga barakot bersin. Bilib bilmay qilgan gunohlarimizni Alloh o'zi mag'firat qilsin. Hammaga insof bersin. Adashtirmasin. Shaytonda sharidan, nafsimizni ko'yiga kirib, birovning haqqiga xiyonat qilib qo'yishligimizdan Alloh saqlasin. Yurti elimizni tinch qilsin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xulqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohu akbar.